Bugun va nihoyat kitobimni yozib tugatdim. Eshitganlarimni emas, ko'rganlarimni yozdim. Balki ibrat bo'lar dedim. Jurnalist bo'lganligim uchun yozmaslikka o'zimda kuch topa olmadim. Chunki bu voqealar uyimdan boshlandi. Kitob umr deb atalmish maktabning og'ir imtihonlaridan ezilgan ozurda dillar haqida. Hayot atalmish maktabning ostonasida turgan murg'ak, tajribasiz yoshlar haqida. Yoshlar har qanday holatda ham ezgulik yo'lida bel bog'lasalarki, muvaffaqiyat kaliti yaxshilikda, sadoqatda va yana sadoqatda. Bu kitobdan yuqorida turgan yana bir kitob borki, uning nomi Taqdir kitobidir. Ana shu kitob muallifi asarimni yanada ishonchli chiqishi uchunmikan, mazkur voqealarni mening xonadonimdan boshlashni iroda etmiş. Azizlarim, kitobimni ko'z yoshlarim bilan yozdim. Bir soatda kelib olib ketaman. Voy, ovora bo'lmang, o'zim yetib olaman. Ey, tekin taksi turganda avtobusga osilib ketasanmi? Eshitdingmi, tekin taksi dedi. Soat 4 bo'ldi. 5 da kelib olib ketaman. Xo'p. Bo'pti. Xayr. Bo'pti, bog'chaga xayr. Ketdik. Laylo. Laylo dedim senga. Yana gapimga kirmayapsanmi? Nima dedim senga? Qani? Qachongacha bitta ashulani aytish mumkin? Ertalabdan kechgacha bitta ashulani eshitasan. O'tirma bu yoqqa. Assalomu alaykum, Nargiza opa. Yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yaxshi keldingizmi? Yaxshimisiz? Ha, rahmat. Keling. Zebo. Shahlo. Qizlar. Qani tez chiylachi? Qizlar. Darsilarni yodladingizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu Shahlo opam. Hozir tekshiramiz. Hozir ko'ramiz. Sendan boshlaymiz. Aha. Qani ota? Father. Davom et. Ona, mother. Brother, uka. Sister, opa. Nechi? Buva. Grandmother. Grandmother. Z. Grandmother. Grandmother. Z. Yaxshi, qo'shni. Qo'shni, neighbor. Barakalla. Zebo, senchi yodladingmi? Voy. Unda hozir birgalikda takrorlaymiz. Xo'p. Boshladikmi? Ota, father. Ota, father. Father. Ona, mother. Ona, mother. Aka-uka, brother. Aka-uka, brother. Aka-uka, brother. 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 Amaki, uncle. Amaki, uncle. Bugun yana yangi so'zlar o'rganamiz. Hayvonlar nomini. Qani, bitta-bitta yozamiz. Yaxshilab e'tibor beringlar. 1 2 1 2 1 2 tog'am keldilar. Assalomu alaykum. Ha, qalaysa? Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Uyda kim bor? Podcham uydalami? Yo'q. Safarga ketganlar. Nima qilib ovora bo'lib yuribsan? Tandir kiygan ekan. Onamni bilasiz-ku. Yo'q. Nargizga olib borib, ber, Nargizga olib borib, ber. Yaxshi. Tog'inga salom bermaysanmi? To'xta quyoncha. Ushladim. Tog'a chiroyli ustoz keldi. Chiroyli ustoz keldilarmi? Qani tushamiz, hop. Qani beringchi. Ustoz kelgan bo'lsa-la, ko'rishib chiqamiz.
Hech qachon odam bo'lmaysan. Uyga vazifa 10 ta hayvon nomini yodlash. Zebo, sen ham yodlagin, xo'pmi? U baribir yodlamaydi, unga o'rgatganingiz bilan foydasi yo'q. Zebo, keyingi safargacha yodlab oladi, to'g'rimi Zebo? Xo'p, bo'ladi. Tog'ajon, tog'am keldilar. Assalomu alaykum, tog'a. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Darsingiz tugadimi? Darsimiz tugadi. Keyingi darsimiz dushanba kuni soat 4 da. Nima gaplar? Nimalarni yodlayapsizlar endi? Men yodlayapman, Zebo umuman yodlamayapti. Nimaga yodlamayapsan? Agar shunaqa yodlamay yursang, seni boshqa Turkiyaga olib bormayman. Tushundingmi? Xo'p, darsimni qilaman. Nargiza opa. Labbi. Darsimiz tugadi. Juda ham yaxshi. Nargiza opa, shu Zebo umuman hech narsani yodlamagan. Shu qizga hech ham dars qildira olmadim-da. Unga boshqacharoq yondash kerakmikin, darsga qiziqtirishni boshqa yo'lini topishim kerak. Bir yo'lini topib, amallab dars qildirsangiz yaxshi bo'lardi. Hamayli, men bora qolay. Ha, aytgancha, dushanba kuni 4 da kelaman. Mayli, yaxshi boray. Xo'p, xayr. O'tirsang bo'lardi. Men ketdim, ustozni kuzatib qo'yay. Nodir, baribir u seni qarmog'inga ilinmaydi. Opa, shunaqa silinsin-da. Ana, qarmoqqa ilinmaydigan qizingiz. Kutirib qo'ymadimmi? Qarang, pochchamga ham qarmoq tashamasin. U naq qiz emas. Ehtiyot bo'ling, opa. Bo'pti, men ketdim. Yaxshi o'tiringlar. Yaxshi etval. Nega unaqasan? Qanaqa? Mashinani oldiga o'tirsang, yeb qo'yarmidim seni? Siz tekin taksimisiz? Nima deganing u? Indamay keting deganim. Xo'p. Bilasanmi? Uydagilar uylantiraman deyishyapti. Yaxshi-ku. Uylaning. Kimga demaysanmi? Kimga? Yuragimni o'g'irlagan qizga. Kim ekan yuragingizni o'g'irlab olgan qiz? Kim bo'lardi? Senda. Yuragimni bo'yningga tumor qilib osib olgansan-ku. Tushunmadim. Suv ichib yubormoqchimisiz? Xudo xohlasa, oyim bilan xolamni uylarga jo'nataman. Hazillashyapsizmi? Taqdir bilan ham hazillashib bo'lar ekanmi? Oo, osh. Osh ko'tarma bosh. Juda pazanda bo'lib ketyapsan-a? Aziza qani? Bilmadim, yasanib kiyim olgan, qayergadir ketyapti menimcha. Bemahalda ya? Assalomu alaykum ayajon. Va alaykum assalom. Qaynana, yaxshi ko'radigan kelin bo'lar ekansan. Shu doshga kelding. Qon bosimingiz yaxshimi ayajon? Sizni bezovta qilmayaptimi? Yo'q. Yaxshi. Voy, biram qornim och. Dorilaringizni ichdingizmi? Esidan chiqmadimi? Ha, ichdim. Men limon olib kelgandim. Ko'k choy bilan aralashtirib beraymi? Bu uyda qoshiq bormi, o'zi yo'qmi? Voy. Ha, aya, mana. Rahmat. Bismillahir rahmanir rahim. Ayajon, assalomu alaykum. Men ketyapman. Shu mahalda ya? Kontrakt pulini hali yarimini to'lamaganman-u. O'shanga onam olib keptilar. Shuni olib kelmoqchi edim. Faqat bugun qaytmayman. Qolaman o'sha yerda, xo'p? Qorong'i-yu, bolam, ehtiyot bo'lgin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, oyi. Osh yeb ketsang bo'lardi menikiga. Menga olib qo'y, ertaga yeyman. Ha, bo'pti. Xo'p. Yaxshi bor. Osh shirin bo'pti, bolam. Osh bo'lsin. Ha, hammasi zo'r. Mana buni ich bo'lakan, mana buni. Voy opa, o'zini narxiga qilib beraman sizga. Mana, mana buni ham ko'ring opa. Yaxshi bo'yam. Bo'y, hozir yaltiroq moda bo'pti-ya. Voy, menga hamchi nikohga shundan olib kelib berasiz. Xo'p. Bir yal yal yonib do'stlarimni kuldirib, dushmanlarimni bir kuydirib ketasiz. Voy, mana bayamchi. Xudo xohlasa, olib kelib beraman opa. Rangi zo'r ekan.
Ko'k rangi ham juda ham chiroyli. Ko'r kichkina ekan-di. O'zim razmerim olib kelasizmi shuni? Ha, olib kelib beraman razmeringizdan. Olib kelib beraman. Undacha kelinga mundan olmayman. Ikkalamiz bir xil bo'lib qolamiz. Keliningizgami? Xo'p. Mana shu. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qara, yarashibdimi? Assalom, yaxshi. Ha, juda ham zo'r. Kelinga sarpaga tashab qo'yapman. Ha, oyi, bu keliningizga juda ham katta ko'yi. Sizning keliningizning bo'ylari past, ozg'ingina. Men qara. Men anu tagli tugli diplomatiyada o'qilgan qizga mo'ljalayapman. Oyi, kecha gaplashdik-ku, yana aynayapsizmi? Bolam. Oyi, siz bir marta Umidani ko'ring. Bir marta men tanlagan qizni ko'rgin. Bir marta men tanlagan qizni ko'rgin. Xo'p. Tavba qildim. Yaxshi o'tiringlar. Tavba qildim. Odam asabini buzadi. Men tanlagan qiz yoqmaydi. O'zini tanlagan haliga. Ey odam. Ha, tushundim. Mayli. Ey, xudoy, men ish qilib insob bersin. Lekin narsalaringiz yo'q. Yoqdimi? Yo'q-da. Olib qolaman-da bularni. Kichikroq-kichikroq razmerlardan. Keyin pulini sal kelishtirib berasiz. Bo'pti. Bo'ldi. Nima desiz? O'zim o'rgilay. O'zim aylanib ketay. Sizga yoqqan bo'lsa juda ham xursandman. Odam do'stchilik shunaqa paytda yaramasa qachon yaraydi? Hammasidan oling, opa. Ay. Oy, shu uyga kelsam biroq mazza qilaman. Ay, charchab ketdim. Ay. Xo'sh, bugun bayram ekan-da. Ayajon, yuviladigan kirlaringiz bo'lsa bering, kir yuvmoqchi edim. Rahmat. Kecha dunyo hamma kiyimlarni yuvib berdi. Ha, mayli unda yaxshi. A, choy olib kelib beraymi? Yo'q, biroz kitobimni o'qiymanu yotaman. Yotishdan oldin choy ichmayman, bilasan-u. Mayli, unda yaxshi dam oling. Xo'p, bo'lam. Osh, ko'ringlar-chi. Demak, dunyo. Xo'p. Yuviladigan kirlaring bo'lsa ber, kir yuvmoqchi edim. Ol. Oyin telefon qilyaptilar. Ber. Alo? Umida. Assalomu alaykum, oyi, yaxshimisiz? Va alaykum assalom, qizim. Tuzumsan? Dadam yaxshimilar, ukalarim. Rahmat, rahmat. Anora qalay? Ha, yuribdi. O'g'lingiz-chi, o'g'lingiz? Ha, hammamiz yaxshimiz, Xudoga shukr. Qizim, hozir Mastura kinoyin chiqqan edi. Seni so'rab. Voy. Yana qarzlarini so'rab chiqdilarmi? Hali pul olmagandim, oyi. Pulini so'rab chiqqani yo'q. Senga sovchi topibdi. Shu shanba kuni kelsang. Sovchilar kelmoqchi-da. Oyi, qo'ying shu sovchilaringizni. O'qishni bitiray, ishga kiray. Hali to'y qiladigan ahvolda emasmiz-ku. Qarzlarimizni bilasiz qanchaligini. Endi qizim, yoshing o'tib ketyapti. Qiz bolani joyi chiqqanda erga berib yuborish kerak. Buni ustiga to'yga Xudo yetkazadi. Qarindosh urug'lar ham qarab turishmaydi. Bu yog'ida jigarlarim. Oyi, hozirgi kunda qarindosh urug'laringizni beradigan 100 ming so'miga to'y qilib bo'lmasligini bilasiz. Biror nima deb tushuntirib yuboring. Bu hafta bora olmayman. Darslarim ko'p. Sen Qaysarga gap o'qitirib bo'larmidi? Dadamga salom ayting. Bo'pti, mayli.
O'zingni ehtiyot qil, issiqroq kiyinib yur, xo'pmi? Xo'p, oyi, xo'p. Uf. Ey, otardim-u. Ot? O'zingni sog'ingda. Paxta tozalash zavodiga birinchi kuni 35 tonna paxta kelgan. Ikkinchi kuni 15 tonna kam. Qiziz bilan gaplashdim dadasi. Ko'nmadimi? Shu qaysar qiziz ko'narmidi? Endi Masturaga nima deyman? Nima derding? Dadasi uzatmayman dedi. O'qishni bitirsin dedi. Deysan-da. Choy ichasizmi? Mayli. Ko'k choydan da keyin. Davom etaymadi. Bu yerda yana yozilgan ekan. Paxta tozalash zavodiga birinchi kun. Nonni katta-katta tishlagin bolam, qorning to'ymaydi. Xo'p. Semirishdan qo'rqmagin. Ertalab nonni ko'p yeyish kerak o'zi. Bo'la qol, darsga kechib qolamiz. Voy, ovqatini yegani yo'q-ku. Unda yig'ib olay hozir. Yo'q. O'zim yig'ishtiraman. Ayo, sizga qo'p ketadim. Xijolat bo'lmanglar. Bor tezroq kechib qolasan. Ilohomim tinchlik, xotirjamlikni bersin. Amin. Alloh akbar. Assalomu alaykum, kelinglar. Mayli, aya, yaxshi o'tiring. Xo'p. Ehtiyot bo'linglar. Ovqati ham qolib ketdi-ya. Bo'pti, aya. Bo'pti. Ehtiyot bo'ling. Eshiklar yopiladi. Keyingi bek. Umi, ana bola menimcha seni yoqtirib qolgan. Nech kundan beri seni ketingda poylab yuribdi. Kecha chiqsa, bugun chiqsa tasodifdir. 2 kun ko'rsang, kuzatayotgan bo'lmaydi-yu. Senga qarab turibdi. Voy, o'zi ketayotgandir, e'tibor berma. Meni etdi deysan, tasodif emas bu. Yurtishamiz. Hurmatli yo'lovchilar, vagondan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering. Ogoh bo'ling. Ano bola orqamizdan kelyapti. Senga aytdim-ku. Yo'q-ku. Qani? Yursin-chi. Assalomu alaykum, domla. Kirsam maylimi? Va alaykum assalom. Kiring tezroq. Turkistonda milliy uyg'onish va jadidchilik harakatining vujudga keldi. Bugun bayram qilar ekanmiz, de kontrakt pulini to'laysanmi? Opam pochchamni kasalxonaga yotqizishga olib ketdi. Pul olib kelishmabdi. Oyim kontraktimga mana bu zirakni berib yuborishibdi. Sochim kerak. Olmaysanmi? Nima oying shunaqa yoshlan zirigini taqallam? Yo'q. Sarpam gap qo'yishganimda. Va mazkur masala bilan Germaniya, Fransiya, Yaponiya, Turkiya singari. Alo. Qayerdasizlar? Biz haligi bog'da o'tiribmiz. Hozir kelib qoldim. Kelyapsanmi o'zi? Kelyapman. Ha, xo'p. Aziz kelyapti. Nimaga ikkinchi paraga kirmading? Lombardga boruvdim, yopiq ekan. O'shanga tillamni qo'ymoqchi edim. Avu, o'zimizni Jawhir oysi ham tilla bilan shug'ullanadi-ku. Rostdanmi? Telefon qilib ber, chaqir. Pul kerak zaril. Topmasak bo'lmaydi. Menga qara, Aziz. Lombardga topshirib, falon pul foiz to'laganingdan ko'ra shu tillani sotib, o'zini to'lab qo'ya qolsang bo'lmaydimi? Sotardim. Oyim sarpamga olib qo'yganlar-da, sotolmayman. Nima qilsam ekan? Alo, Jawhir. Tepadamisan? Ha, shu yerdaman. Tushgin, senga ish bor. Xo'p, hozir tushaman. Bo'pti. Tushyapti. Xo'p.
Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Javob o'yin tillar bilan shug'ullanardilar-ku. Ha? Tillasiz bor ekan, ko'rib ber. Ko'rsam bo'ladimi? Mana ko'r. Qanchaga sotasan? Necha gram? Sotmoqchi emasman. Garovga bermoqchiman. Sen nima qilasan tillani sotib olib? Puling bo'lsa berib tur qarz. Yo, o'zing taqasanmi? Men ishlamayman u. Oyimda turadi hamma pul. Birovga arzon sotmasin deyman-da. Unaqada oyinga olib borib ko'rsatib ko'r. Ikki oyga garovga olib qolsinlar-da, buni pulini bersinlar menga. Keyin pulini qilib beraman, so'rab ko'r. Hozir telefon qilib so'rab ko'raychi. Yaxshi bo'lardi hal qilib bersang. Kontrakt pulimni to'lashim kerak. Mana azi. Voy rahmat. Oyimni zo'rg'a ko'ndirdim. 2 oyda ichida qilib berasan pulni. Bo'ldi, bo'ldi. Qaytaraman. 2 oyda qaytaraman albatta. Javob nima qilasan? Qolasanmi? Ha, nima qilaman? Qolaman-da. A bu kinoga tushamizmi degandim-da? Olib tushasanmi bizani? Albatta. 40 ming, 50 mingni ko'chaga ishlatgandan ko'ra uyingizga 1 kilo go'sht olib borsangiz bo'lardi. Ay-ay. Aqllisan-ey. Diski chiqsa ko'rarsiz o'sha kinoni uyingizda. Erini boy qiladigan bo'ladi bu. Gapirma. Bo'pti Javoh, ertaga gaplashamiz, xo'p? Rahmat senga kattakon. Javoh salom ayt uydagilarga. Zumrat opa. Ha? Aytgan opam shular. Muharram opa. Yaxshi. Xullas, nima desak bo'ladi? Qulchilikka keldik. O'g'illari Toshkentda. O'qishda magistraturani bu yil bitirar ekan. Kelinni Toshkentga tushirishar ekan. Alohida yashashadi. Gapiring. Umidaxon ko'rinmaydilar, keldimi? Yo'q, hali kelmagan edi. Kecha dadasi bilan gaplashgandim. Hali qiz uzatadigan ahvolda emasmiz. Yozga chiqib, bir uylarni, hovlilarni ta'mirdan chiqarib olmoqchimiz. Agar uzatsak ham, kuzga borib uzatamiz dedilar. Biz ham qizimiz bu yil o'qishni bitiradi. Voy opajon, xavotir olmang. Hamma narsasini o'zim qilib beraman. Mebelini ham, sarpasini ham o'zimiz qilib beramiz. Masturaxon, sizni oilangiz to'g'risida juda chiroyli ta'riflab berdilar. Qizingizni ko'rmasam ham ko'nglimdagidek, orzuyimdagidek qiz ekanligini his etdim, opa. Nima deydi? Qiz bolani joyi chiqsa ertaroq uzatgan yaxshi deb o'ylayman. Mana, men ham ikkita qizimni 19 yoshda turmushga berib yuborganman. Kuyovlarim tilla, xudoga shukr. To'g'ri, biz ham birinchi qizimda sal ozgina xo'jayinimning ishlari orqaga ketib qolgan edi. Bizda ham sharoitimiz yo'qroq edi. Baraka topkur qudalarim hammasini o'zlari qilib berishdi. Buni men qildim, bunisini qilib berdim degan gap-so'zlar o'rtamizda bo'lmadi ham. Xudoga shukr. Erimning ishlari ham o'z yo'liga tushib ketdi. Kuyovim imorat quryapti. Qo'limizdan kelgancha biz u bunisiga yordam berib turibmiz. Endi nima deydi? Bizni topgan tutganimiz shu bolalarimiznikida, opajon. Bolalarimiz baxtli bo'lsa bo'ldi-da. Keling. Iloji bo'lsa, xo'jingiz bilan bir gaplashib ko'ring. O'g'limni ko'rgilari kelsa, olib kelaman. Gaplashsin, ko'rishsin. Ma'qul kelsa, siz bilan quda bo'lish nasib qilgan bo'lsa ajab emas, opa. Endi gaplashdim. Ko'mayaptilar-da. Ko'mayotgan bo'lsalar, o'zim gaplashaman? Yo, yo, yo. Vaqtini topib, o'zim bir gaplashib ko'raman. Ke qizim. Voy. Bu yozimni topamni kichkina qizlari, Anoraxon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kepsizlar. Somsa pishib qoldimi? Qara, olib kel. Hozir. Voy, biram sovuq. Umi, yur do'konga chiqib kelaylik. Mening ishim rosa ko'p, aziz. Dunyo. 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 Yur do'konga chiqib kelaylik. Yo'q, chiqmayman. Yur.
chiqmaysan-a? Qara, ishing tushadi-ya. Ey, to'xta. Nima? Menga daftar olib ber. Olib kelmayman. Xohlasang birga chiqib kelamiz. Qo'shib oborgan? Yo'q, yo'q. Tur, tur, birga chiqib kelamiz. Bo'pti, ketdik. Ketdik. Alo. Qayerdasan? Assalomu alaykum, oya, yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Dadamlar yaxshimilar? Ukalarim? Ha, rahmat. O'zing yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Qayerdasan? Uydaman, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Bugun Mastur akaning aytgan sovchilarini olib ketdi. Shanba kuni kelamiz degan edi-ku. Shanbagacha kutmay, bugun kelishibdi. Hech narsaga tayyorgarlik qilmagan edim, rosa uyaldim. Hey, alohida yashashadi deyapti. Yigit irrigatsiya oliygohini magistraturasida o'qir ekan. Qizim, u bilan uchrashib ko'r. Oilasi juda o'qimishli ekan. Oyi, oldin o'qishni bitiray. Ishga kiray, pul topay. To'y haqida keyin o'ylaymiz. Ey, qizim, bunaqa yaxshi joy bo'ladimi yana? Nimaga bo'lmaydi, oyi? Undan ham yaxshi joy bo'ladi. Axir men peshanasi yarqiragan qizman-ku. Hey, jon qizim, bir marta ko'rishib ko'r, balki yoqib qolar. A? Oyi, o'qishni bitirmagunimcha kuyov haqida o'ylamang. Hey qiz, nima? Qo'yningda birortasi bormi? Oyi, qo'ysangiz shunaqa gaplarni. Qaysarsan-da, senga bir gap uqtirib bo'lmaydi. Bo'pti, bilganingni qil. Xo'p, oyi, yaxshi o'tiringlar, hammaga salom ayting. Xo'p, mayli. Bo'pti.